Aka, prank, prank. Voy! Namangandagi prank mana shunaqa bo'ladi. Природа da bo'lsin, deyotganimda. Klient природа da olib beringlar dedimi? Chiroyli joy bo'lsa yaxshi. Ha, Misr bo'lyapti. Sayohat nima? Qilsak bo'ladi. Obunachilariga sovg'a ulashadi. Sen olib berasan? Oyoq. Qo'shib turasiz, to'g'ri? Bormi? Bor. Dunyoni istalgan joyini Sanjarni, voy, g'alati bo'pti. Sanjar, Sanjar. Подписчик larni orasidan bittasini olib ketadi. O'shanga упор berish kerak. Sovg'a qilyapti. Ha, sal orqaroq. Qayerda yuraman yana? Joy yo'q. Quyoshni tushishini aytyapman. Prank qilyapsa? Prank, prank. Chinni bundan. Pul tashlab berdi-ku Azim akamga. Pul tashladimi? Ha, naryoqroqda olsang nima bo'ladi? Oyog'ingiz мусор-ku, мусор-ku oyog'ingiz tegi. Aka, prank. Aka! Ha, aka! Qutladim man. Voy onasini emsin, men qochmadim. Aka, aka, tortib ketaman. O'zim bilan tortib keling. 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 Aka, xudo haqqi tortib yuboraman. Yo'q, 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 tortib yuboraman. Yo'q. Zo'q. Zo'q. Aka, qoching. Pulim. Aka, kassirmanman, reklamalar puli menda. Aka, aka. Ha, bo'ldi. Qo'lim toshga tushdi. Mana bu final. Raund. Voy, вообще sovuq, вообще. Qanaqa ketaman hozir? Пешком ketasan, biz mashinada yetib olamiz. Namangandagi prank mana shunaqa bo'ladi.